Soyasida mayli o'tir, yaproq sandan ranjimasin. Oh, Poklanib so'ng qabrga kir, tuproq sandan ranjimasin. Oh. Havolanma qo'risalar, to'g'ri so'zla so'rasalar, o'lsang kafan o'rasalar, matoh sandan ranjimasin. Oh, taqsir. Oshig'ing ko'chgani mahal, dod desin kechganing mahal, Oh, suvidan ichganing mahal, buloq sandan ranjimasin. Mahbubiy har mudom tik tur, dushmanga qarshi tetik tur, faqat rukuda egik tur, halloq sandan ranjimasin. Soyasida mayli o'tir, yaproq sandan ranjimasin. Poklanib so'ng qabrga kir, tuproq sandan ranjimasin. Bu mahbubiy kim? Bilmadim, shu ham bir g'alatiroq odam. Mahbubul qulub degan bir Navoiyni asari bo'lardi. Siz ham, ya'ni mahbub, biz ham bo'ldik bunga mahbub. Juda bitilibdi bu, juda asar xo'p.